Mumkin bo'lsa, o'z bilyapsiz sovuqligini. Ha, biz o'ynaganimiz yo'q-ku. Siz o'ynayapsiz deyotganda qilyapsizlar. Voy, kamerani boshqalar yoqsa, menga tashlaysizmi? Ha, siz olib kelsiz, siz chaqirsiz mashinani. Video joylarni kelganmisizlar aka? Bugun hashar degansizlar. Hasharda videoni yig'ishtirib qo'yinglar. Ha, endi tashlayapsizlar u yoqqa. Tashlagan Hashar degansizlar. Boshini hurmat qilyapman, bo'lmasa hozir bitta gapim bor, vashi tinas. Gapiravering. Aka, hashar degandan keyin videolar. Rustamjon, nasha deydi. Voy, kuch kelib ketayotgan bo'lsa, Nima qilmayapmizmi? Ha, turibsizlar. Bu ham ketyapti, bu ham bo'lyapti. Ish ketyapti. Odam yana choy, poy, ha, video. Yo, aka, Qana, Ha, aka, men loyiha bosh quriydimi, qurimaydimi? Ha, bizga haldan nima, bizda choyni ichmayapsan bo'lmasa. Choy ichasizlar, ichmaymi bitta. Ya, charchagan bo'lsangiz, chidib qo'ying o'rniga. Nima, chidiymi? Ha, ben Nima tashlayapsiz? Bundoq haligi maktabada ko'ryapsiz. Rustamjon, bir o'g'il bolamiz, bir o'zim Hali ishga ketgan. Aka, ish qilinglar. Xudo endi shuncha. Ha, u videoga olib Jim turib turinglar. Uka, boshni siz olib keldingizmi? Ha? Qiliq qilgansizmi? Ulug' aka menga baqiryapti. Bularni Ha, siz sizlar ko'rdimmi qilib qilayotganinglar, choy ichaman deb. Ya, choyni olib kelib bermagan bo'lsa, mendan mayli. Bunaqa emas. Bo'pti, aka, o'ting, ishingizni qiling. Baqirganim yo'q, men uzr. Bu katta odam. Yo'q, sochasizmi?